Millionlar o'yini degan tushuncha allaqachon eskirdi. Endilikda u milliardlar o'yini. Aynan o'sha milliardlarni o'zida qabul qiladigan joy bu stadionlar hisoblanadi. Germaniyada Allianz Arena, Fransiyada Parc des Princes, Ispaniyada Santiago Bernabeu hamda Camp Nou, Braziliyada Maracana kabi arenalar mavjud. Bizda-chi? Bizda Bunyodkor stadioni bor. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Bugun biz Toshkent shahrida joylashgan Bunyodkor stadioniga keldik. Biz hozir ushbu o'yingohning ichki qismiga kirib, muzeylari, shuningdek, klub akademiyasi bilan tanishamiz. Bizning kuzatishda davom eting. Sportchimisiz yoki original kiyimlarni topishga ikkilanyapsizmi? Bunda sizga Team Sport Epikirovka markazi yordam beradi. Bu yerda siz turli xildagi, shuningdek, O'zbekiston chempionatida harakat qiluvchi jamoalarning original formalarini va original to'plarini uchratishingiz mumkin. Va shuningdek boshqa kiyim kechaklar mavjud. Shuningdek mana bu yerda haqiqiy original butsilar mavjud, har xil va hamyonbop narxlarda. Manzil Toshkent shahri Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasida joylashgan Bunyodkor stadioni yonginasida. Keling, ko'ring, tanlang, oling. O'zbek futboliga chaqmoqdek kirib kelgan Bunyodkor klubi 2005-yil tashkil topgan bo'lib, jamoaning ilk nomi quruvchi bo'lgan. Keyinchalik 2008-yil jamoa nomi Bunyodkorga o'zgaradi. Aynidan biz Bunyodkor stadionidamiz. Ushbu stadionda U20 yoshgacha Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. Shu boisdan ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Toshkent viloyati chempionatida quruvchi nomi bilan ishtirok etgan jamoa 2006-yil 1-ligaga yo'llanmani qo'lga kiritadi. 1-ligaga chiqqan Hikmat Hoshimov boshchiligidagi jamoa keyinchalik tezda Oliy ligaga yo'llanmani qo'lga kiritgan. Quruvchi kelasi yilda, ya'ni 2007-yilda ilk mavsumida Oliy ligada kumush medalni qo'lga kiritdi. O'zbekiston kubogida esa finalga qadar yetib borib, Paxtakorga mag'lub bo'lgan va kumush medalga sazovor bo'lgan. Oliy ligada kumush medalni qo'lga kiritgan quruvchi kelasi yilda 2008-yilda ochilda qatnash huquqini qo'lga kiritdi. Ochilda ham O'zbekiston sharafini munosib himoya qilgan holda yarim finalga qadar yetib bordi va Avstraliyaning Adelaida United jamoasiga mag'lub bo'lib, yarim finalda o'z yurishini to'xtatdi. 2008-yilning avgust oyida jamoa nomi quruvchidan Bunyodkorga o'zgardi va klubga taniqli mutaxassis Zico taklif etildi. Shuningdek, jahon chempioni va oltin to'p sohibi Rivaldo ham Bunyodkor bilan shartnoma imzoladi. 2008-yil Bunyodkor ochildagi munosib ishtiroki va O'zbekiston chempionatida chempionligidan so'ng Server Jefarov qit'aning eng yaxshi futbolchisi nomiga sazovor bo'ldi. Kelasi yilda Bunyodkor 30 ta uchrashuvda 86 ochko jamg'ardi va ligada umuman mag'lubiyatga uchramay rekord o'rnatdi. 2010-yilgi mavsumda Luis Felipe Scolari boshchiligidagi Bunyodkor 2008-yilgi natijani takrorladi. Ya'ni oltin dubl amalga oshirildi. Ham O'zbekiston chempionligi, ham O'zbekiston kubogi qo'lga kiritildi. 2011-yilgi mavsum ham Bunyodkor uchun omadli keldi. Klub bosh murabbiyi Mirjalol Qosimov jamoani tubdan o'zgartirdi va Mirjalol Qosimov boshchiligidagi jamoa yana O'zbekiston chempioni bo'ldi. 2012-yilda esa Mirjalol Qosimov boshchiligidagi jamoa kumush medalga sazovor bo'ldi. Eng ahamiyatli jihati va muxlislarni quvontirgan holat esa jamoaning yana Osiyo Chempionlar Ligasida yarim final bosqichiga qadar yetib borgani bo'ldi. 2013-yil Qaldirg'ochlar uchun muvaffaqiyatli kechdi. Jamoa yana 5-chi bor O'zbekiston chempion degan sharafli nomga sazovor bo'ldi. 2014-yil Lokomotiv bilan kechgan O'zbekiston Superkubogi finalida jamoa uy muzeyiga yangi kubokni olib keldi. Mana hozir Bunyodkor futbol klubining uy muzeyiga keldik. Bu yerda qadimgi suratlar, shuningdek, jamoa tarixiga oid turli tasvirlar mavjud. Eng asosiysi esa jamoa o'z sovrinlarini ham aynan mana shu muzeyda saqlaydi. Hozir sizlarni shular bilan tanishtiramiz. Bilamizki, o'zbek futboli Vodiyda, Qo'qonda paydo bo'lgan 1912-yil mana aynan mana bu suratlarda 1912-31 yillardagi o'zbek futbolida tashkil topgan ilk jamoalar
tasvirlangan. Keyin 32-51 yillarda esa o'zbek futboli tiklanish jarayonini boshdan o'tkazgan. Sekin-asta har bir viloyat o'z komandasiga, o'z klubiga ega bo'lishni boshlagan. 51-71 yillarda esa futbol sport turi respublikada ommalashishni boshlagan. Shuningdek, o'sha yillari SSR chempionati ligalarida klublar o'ynashni boshlagan. Mana bu surat esa 1956 yil olingan bo'lib, bu yerda Paxtakor futbol klubi stadioni tasvirlangan. O'sha yillari skameyka bo'lgan, o'rindiqlar mavjud bo'lmagan. Ana endi 1972-91 yillarda mintaqa kengaygan futbol har bir hududga qadar yetib borganini suratlarda ko'rib turishingiz mumkin. Mana bu yer esa Paxtakor 1979 uchun ajratilgan alohida joy. Xabaringiz bor, Paxtakor 1979 o'zbek futbolida o'chmas iz qoldirib ketgan klub hisoblanadi. SSR Oliy Ligasida O'zbekiston sharafini himoya qilgan yagona klub. O'zbekiston Respublikasi 1991 yil mustaqillikni qo'lga kiritgandan so'ng boshqa sohalar bilan birga o'zbek futboli ham bir pog'ona yuqoriladi. Mana bu suratlarda esa o'sha yillardagi futbolimiz qanday ahvolda bo'lganini ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston terma jamoasi tarixdagi ilk sovrinini 1994 yil Osiyo o'yinlarida qo'lga kiritdi. Mana ko'rib turishingiz mumkin suratlarda Igor Shkvirin, Andrey Fyodorov, Mirjalol Qosimov, Birodar Abduraimov kabi o'zbek futboli afsonalari o'sha tarkibda mavjud bo'lgan va aynan o'sha futbolchilar O'zbekistonga kubikni olib kelishdi. Boya ko'rganimiz Paxtakor arenasining 1956 yildagi ko'rinishi edi. Mana bu esa hozirgi ko'rinish bo'lib, ko'rib turganingizdek, stadion skameykalardan voz kechgan va zamonaviy o'rindiqlarni o'rnatgan. Ana endi o'zbek futbolini yillar davomida bo'lib suratlarda ko'rib chiqamiz. 1999 yilda Do'stlik Oliy Liga chempionligi degan nomga sazovor bo'ldi. 2002-2003 yilgi mavsumda esa Paxtakor O'zbekistonda tengsiz deb tan olindi. Shuningdek, Osiyoning eng yaxshi klubi nominatsiyasida ham g'olib bo'ldi. 2000 yildan keyin O'zbekistonda ayollar futboliga bo'lgan e'tibor anchagina kuchaydi. Mana ko'rib turganingizdek 2006 yil ayollar o'rtasida bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida qarshining Seven jamoasi respublikada tengsiz deb topildi va kubikni qo'lga kiritdi. O'zbek futbol tarixiga o'z nomini zarhal harflarda yozib ketgan futbolchilar talaygina topiladi. Bu suratlarda esa aynan ularni ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda esa o'zbek futbolining tom ma'nodagi faxri Birodar Abduraimov aks etgan Mikhail An Paxtakor 79 klubining afsonalaridan biri Ravshan Ermatov, qit'amizda eng nomdor hakamlardan biri Mirjalol Qosimov futbolimiz afsonasi va boshqa ko'plab yulduzlar, mana Odil Ahmedov va O'zbekiston futzal terma jamoasining bugungi kundagi bosh murabbiyi Bahodir Ahmedov, Maksim Chatskix terma jamoamiz tarixidagi eng yaxshi to'purar hozir Igor Shkvirin va hozirgi kunda Olimpiya terma jamoamiz bosh murabbiyi Temur Kapazi, uning yonida esa Spartakdagi yorqin o'yinlar bilan muxlislar qalbidan chuqur joy olgan Jafar Irismetov. 2007-2009 yillar oralig'ida O'zbekiston Oliy Ligasida raqobat anchagina kuchaydi. Toshkentning Bunyodkor klubi Paxtakordan chempionlikni tortib oldi va 2008 yil o'z tarixida ilk bora O'zbekiston chempioni degan sharafli nomga sazovor bo'ldi. 2008 yil O'zbekistondagi ilk chempionligini qo'lga kiritgan Qaldirg'ochlar ketma-ket 4 bora mamlakatda yana tengsiz deb topildi va gegemonligini o'rnatdi. Ushbu suratda aks etgan arena Jar stadioni. Toshkentda joylashgan Jar stadionida Bunyodkor stadioni qurilishidan oldin Qaldirg'ochlar aynan ushbu arenada o'z uy uchrashuvlarini o'tkazishgan. Bunyodkor stadionining qurilishi 2008 yil boshlandi va 2012 yilga kelib ushbu arena qurib bitkazildi. Ochilish o'yinida esa O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nutq so'zlagan va estradaning yorqin yulduzlari qo'shiq kuylashgan. Ilk uchrashuv esa Toshkentning Paxtakor va Bunyodkor jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvida sodir bo'lgan. Osiyo Barselonasi deb e'tirof etiladigan Qaldirg'ochlar 2009 yil Ispaniyaning Barselonasi bilan kelishuvga erishgan holda orada hamkorlikni yo'lga qo'ydi va suratlarda ko'rishingiz mumkin, Barselona prezidenti Joan Laporta hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining o'sha paytdagi prezidenti Mirabror Usmonov. Hamkorlik yo'lga qo'yilganidan so'ng Barselona o'zining yulduz futbolchilarini Toshkentga uchura boshladi. Suratlarda esa Carles Puyol, Cesc Fabregas, Andres Iniesta va Lionel Messilarni ko'rishingiz mumkin. Messi kelgandan keyin Cristiano Ronaldo kelmasa ham bo'lmasdi va shunday bo'ldi.
2008-yil Toshkentga jahon futbolining yulduzi Cristiano Ronaldo ham tashrif buyurdi. U tashrif buyurar ekan Jar stadionida o'zbek futbolining umidli yosh futbolchilari bilan mashg'ulotlar o'tkazdi. Shuningdek, Messi esa mashg'ulot o'tkazish bilan birga futbol o'ynashga ham ulgurgan. Qaldirg'ochlar 2008-yil o'z tarixida ilk bora O'zbekiston chempioni degan sharafli nomga sazovor bo'ldi. Muzeyning markazida esa qaldirg'ochlar qo'lga kiritgan jamiki sovrinlar jamlangan. Germaniyaning GMP firmasi tomonidan loyihalashtirilgan bunyodkor stadioni 2008-yil qurilishni boshladi. Keyinroq esa to'xtab qoldi. Bunga bunyodkor jamoasining muassisi Mirodil Jalolovga tegishli ekanligi aytilgan Zero Max shirkatining yopilishi sabab bo'lgan. Shundan so'ng to'xtab qolgan qurilish O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining qaroridan so'ng yana qayta boshlandi. Stadion dastlab 45 ming muxlisni o'z bag'riga sig'dira olishi aytilgan va Markaziy Osiyodagi eng yirik inshoot bo'lishi ta'kidlangandi. Biroq arena o'z 4 ming tomoshabinni o'ziga sig'dira oladigan darajada qurib bitkazildi. Stadionda 1700 ta VIP o'rindiqlar mavjud. Shuningdek 50 dan ortiq sektorlar bor. Stadion Toshkent shahri Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasida joylashgan. O'z 4 ming tomoshabinga mo'ljallangan Bunyodkor stadioni 2 qavatli va 50 dan ortiq sektorga ega. Nogironlar aravachasida foydalanuvchilar uchun bir nechta o'nlab joylar mavjud. Stadionda restoran, kafe barlar, tez ovqatlanish korxonalari, hojatxonalar, fitness klublari va boshqa obyekt punktlar mavjud. Ikkita yirik monitor, zamonaviy yoritish tizimi 3000 lux, zamonaviy audio tizim, futbolchilar va jamoa a'zolari uchun 4 ta kiyim almashtirish xonasi, konferensiya zali va boshqa yordamchi xonalar mavjud. Stadionda 350 ta mashinaga mo'ljallangan avtoturargoh ham bor. Maydonning o'lchami 105 metrga 68 metrni tashkil etadi. Bunyodkor futbol klubining o'z akademiyasi mavjud. Ushbu akademiya respublikadagi eng zo'rlaridan biri hisoblanadi. Ushbu dargohda 120 ta o'smir tahsil oladi. Hozir akademiyaning ichki qismiga kiramiz. Mana hozir akademiyaning ichki qismiga kirdik. Bizga hamroh akademiya bosh menejeri Azamat aka Zokirov bo'lishadi. Assalomu alaykum Azamat aka. Olam bor, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat, salomat bo'ling. Bizning akademiya to'g'risida ozgina tushuncha beraman. Biz 2008-yil tashkil bo'ldi akademiyada. Oldin boshqa joyda bazirovsa qildik. Keyin prezident ochgandan keyin bu akademiya 12-yilda oktyabr oyida kirdik. O'shandan boshlab biz faoliyat ko'rsatyapmiz. Bizning akademiyada 700 taga yaqin tarbiyalanuvchilar bor. Buladan 80 ta odam yotoqxonada yotadi. Qolganlarchi? Qolganlari shahardan qatnaydi. Turli viloyatlardan bu yerda hozir talabalar bor, o'smirlar, shug'ullanuvchi futbolchilar. Bizda vodiydan Qoraqalpog'istongacha tarbiyachilarimiz bor. Har bitta viloyatdan 3-4 ta bolalarimiz bor. Har bitta o'smir toifasida. Bu yerga qabul qilish qanday o'tkaziladi? Qaysi tamoyillar asosida bo'ladi? Biz akademiyaga 6 yoshdan olamiz. Viloyatdan kelgan bola 14 yoshga kirgandan keyin sharoiti misol uchun yo'q bo'lsa, yashashga biz ularni yotoqxonaga yotqizamiz kontrakt asnosida. Bular voyaga yetmagan bo'ladi, o'shaning uchun biz ota-onalarni chaqirib, ota-onalar bilan shartnoma qilamiz. O'sha shartnoma asosida ular yashaydi. O'sha yerda hammasi yozilgan sharoiti, rejimi, nima mumkin, nima mumkin emas, hamma narsa yozilgan. Disiplina bilan o'qish. Bu yerda shu akademiyada fanlar ham o'qitiladimi, qaysidir fanlar masalan? Yo'q, akademiyada asosiy fanlar yo'q, chunki asosiy o'qish maktabda bo'ladi. Odam ajratmasligi uchun ular maktabga boradi. Maktabdan kelib, bizda dополнительный fan o'tadi. Dополнительный fanga nima kiradi? Rus tili, ingliz tili, teoriya futboli, anatomiya, fiziologiya, psixologiya. Bu ashu dополнительный fanlar kiradi. Bundan tashqari bizda fitness bor, basseynimiz bor. Mana hozir o'zi basseynga kelyapmiz. O'z basseynni ko'rsatamiz. Mana bizani basseynimiz. O'yindan keyin bolalar qatnaydi. Masalan uchun bir haftalik mikrotsikl bo'lsa, bir hafta tayyorlovka qiladi, bir haftadan keyin ular har o'yin bo'ladi, anaqani har yakshanba, haftaning oxirida. Haftaning oxirida kelib cho'miladi keyin. Turli yosh toifadagilar cho'milishadi. Endi bizada 12 yoshgacha, chunki 12 yoshgacha ko'pchilik suzishni bilmaydi-da, biz harakat qilamiz 12 yoshdan keyin mana shu qatnagan bola
bize kelli basında çömeldi. Bu bizani trenajör nizalımız. Bu trenajör nizalı Rivaldo paytda o'ynagan paytda olingan edi. Bu tavsiya bergan, mana shu trenajör olsanglar bu yaxshi bo'ladi. Professional trenajörlar bular bizga anchadan beri faoliyat ko'rsatyapti i botga va shunam 16 yoshdan keyin biz dopus qilamiz. Ikkita trenerimiz bor. Dunobar bilan Sirojda fitness trenerlari. Ular shu yerda bola bilan shug'ullanadi. Bizda ka grupa voy bor. Treningovka ham individualni bor. I bundan tashqari, misol uchun bola travma olib qolsa, как лечебный физкультура degan narsa, восстановительный процесс. Shu tushuncha shug'ullanadi. Bu yerda faqat akademiya bolalari uchun, katta toifadagi futbolchilar shug'ullanishmaydi. Yo'q. Ham asosiy sostav dubl birinchi liga misol uchun barcha uchun, barcha uchun mana shu bunyodkor a'zo kim bo'lgan bo'lsa, bemalol kiradi. Yosh boladan tashqari, chunki 16 yoshgacha bolaning o'sishi bor. Trenajyorga kelsa, bolaga nagruzka tushadi, o'shaning uchun 16 yoshgacha biz bermaymiz. Shu 16 ga kirib bo'lgandan keyin o'sha misol uchun organizm formirovatsiya qilgandan keyin kim bemalol bo'lsa trenajyorga kiradi. Unda ham trener qaramog'ida. Trenersiz do'stlik yo'q. Tushunarli. Bular o'zi ustidan ishlaydi, sababi chunki ular o'zi professional kontraktniklar. O'shanga yarasha bular o'zini ishini bilib ish qilishadi. Azamat aka qayerdamiz endi? Biz hozir Bunyodkor akademiyan stolovoysida. Bu yerda общий столовой, bu yerda bizning tabiyonchilar shu ovqatlanadi, 3 mahal ovqatlanadi. Bizning endi rejim bo'yicha 6:30 da podyom, 7 da zavtrak, nonushta. Mashta kirib, ovqatlanib, o'tan maktabga boradi. Keyin maktabdan kelib soat 1 dan 2:30 gacha obed. Obed qiladi, obeddan keyin ular bir pas dam oladi, dars qiladi i obeddan keyin ular jetta 2-3 lardan keyin trenirovkaga chiqadi. Har kuni. Har kuni. 3 mahal ovqatlanadi, zavtrak, obed, ujin. Agar mabodo misol uchun komanda vizga borsa, komanda ham misol uchun asosiy sostav dublmi, birinchi ligami, U19mi va hokazo komandalar kelib, mashta obed qilib chiqib ketadi. Kechasi yotish nechida bo'ladi futbolchilarda yotish endi? Ha, futbollarning yotishi odboy bizda soat 10 da, chunki ujinimiz soat 7 dan boshlab 8:30 gacha. Sababi nimaga unaqa cho'ziladi? Sababi hamma trenirovka har xil. Kimdir misol uchun yosh toifa gruppalar ular 7 gacha o'sha trenirovka qilib bo'ladi. Sal kattaroq bola o'sha jetta taxminan bir 7:30 8 da tugatadi trenirovkasini. Trenirovkani tugatishi bilan kelib, cho'milib, keyin mashqga kelib, ujinni qilib ketadi. Ujin qilgandan keyin ular dalshi televizor ko'radi yoki Wi-Fi orqali ota-onasi bilan misol uchun suhbatda bo'ladi. I erkin ancha qoliblar yo'q. Da, yo'q, jonaqa qolib yo'q. Ular bemalol anta ko'rgan bo'lsa, tennisni so'ramoqchi. Bemalol misol uchun nima qilgisi qiladi? O'z uyidek. O'z uyidek. Erkin. Bundan tashqari bizda kechasi bilan ikkita nashniy vaspitatel bor. Tarbiyachi, kunduzgi ikkita tarbiyachimiz bor. Bolaga qaraydi. Ular qaraydi, shu bularni to'palon qilmasligi uchun tartib intizomga qaraydi. Shu tariqasida ular bemalol xuddi o'zini o'yida bemalol yashab yuradi. Aha, rahmat. Tak, bu bizani sport zalimiz. Bizda mini futbolni komanda bor, MFK Bunyodkor nomli. Futzal oliy ligasida. Ha, futzal oliy ligasida aniq ishtirok etyapti. Hozir danda moment ular o'zini turi bor. Kecha Lokomotiv bilan o'ynadi, 2-2 o'ynab, hozir ham bugun hozirdan nima aytmoqchi, Nasaf bilan o'ynayapti. Shu zalda ular asosiy ular shug'ullanadi. Bundan tashqari agar yomg'irchilik bo'lsa yoki qor yog'sa yoki misol uchun ko'cha sovuq bo'lsa, yoshlarimiz bor 6, 7, 8, 9, 10 yoshgacha ular shu zalga kirib shug'ullanadi. Bundan tashqari misol uchun qishda bolalar yo'q paytida asosiy sostav shu yerda zbor boshlaydi. Mashg'ulot o'tkazadi. Ha, chunki qishda ana asosiy maydonlar ular o'tli maydonlar anaqa loy bo'ladi-da, sirpanchiq loy bo'ladi. O'shaning uchun ular mashdan boshlab keyinchalik iskussiyaga chiqadi, sun'iy maydonlarga. Keyin ungacha uje bahorga yaqin uje havo yaxshi bo'lgani bilan keyin o'tli maydonga chiqadi. Shu zalda bizdan tashqari natsionalniy sborniylar ham kelib trenirovka qiladi. O'zi O'zbekistonda futzal chempionat turlari ham adashmasam shu yerda o'tkaziladi. Hammasi emas.
agar Toshkentda bo'lsa, misol uchun 2-3 ta zalga ular raskidat qiladi, chunki bitta joyga ham yotqirinch bo'lmasligi uchun. Bo'lib qo'yishadi. Da. Bu yerda ham o'tkaziladi-da? Bu yerda ham o'tkaziladi. Bu yerda endi bizlar akademiya imoratida o'ng tomonda sparring korpus. Bu tomonda uchebnik korpus ham murabbiylarning kabinetlari bor. Birinchi etajda yosh yigitlar yashaydi 2009, 2008, 2007, 2006. Tepada уже ana ikkinchi liga 18, 19 dubl. 3-chi etajda asosiy sostav bazirovatsiya qiladi. Asosiy sostav ham shu yerda yotadi. Asosiy sostav ham shu yerda. Endi bu dargoh qachon qurilgan? 2012 yilda biz oktyabr oyida kirganmiz o'sha yerga. Bundan oldin geofizika sport kompleksida yashaganmiz. Ham o'sha yerda trenirovka qilganmiz. Mana bu o'tli maydonda xudo xolisa 26-da keladi. U20 Osiyo chempionati boshlanadi, komandalar kelib trenirovka qiladi. Mana bu 1-2 boshqa terma jamoalar. Ha, 3-ta maydonga keladi ular trenirovkaga. Hozirdan moment asosiy sostav trenirovka qilyapti Bunyodkor. Ha, Bunyodkorning asosiy tarkibi bu yerda. Da. Bizada 4-ta o'tli maydon bor va 3-ta sun'iy maydon bor. Общий 7-ta maydondan iborat akademiya. Akademiyada qizlar ham bormi? Akademiyada qizlar yotmaydi-yu, lekin 2-ta komanda bor. Vishiy ligada qatnaydigan JFK Bunyodkor va 1-chi ligada qatnaydigan anaqa komandamiz bor. Bu yildan 1-chi liga qo'yildi. O'tgan yil U16 komanda bor edi, jinski komanda. O'tda endi yosh qizchilar trenirovka qilyapti. Endi Azamat aka, o'zingiz Bunyodkorda qanchadan beri ishlab kelasiz? Men Bunyodkor 2007 yildan beri ishlayman. Menga o'xshagan 3-4 ta xodim bor, mana shu eski xodimlardan qolganlar endi oradan qo'shilgan xodimlar ham bor, lekin eskilardan 3-4 ta xodimimiz qoldi. Men kelgan paytimda hali bu akademiya qurilmagan edi. Oldin klubda MHSK stadion bo'lgan, uning o'rnida o'sha yerda komendant pomochnik bo'lganman. Keyin ozgina ishlagandan keyin komendant bo'ldim. Keyin 2008 yilda akademiya ochilgandan keyin men уже bu yoqqa o'tkazishdim mana akademiyaga tarbiyachi bo'lib. 3-4 yil tarbiyachi ishlab, bo'lib ishlab, keyin bosh tarbiyachiga men lavozimga chiqarishdi. Undan keyin zam direktor o'quv va tarbiya bo'limiga o'tdim. Oradan ozgina vaqt o'tdi. Umumiy savollar bo'yicha bosh menejer bo'ldim. Akademiyada shu paytgacha mana umumiy savollar bo'yicha menejer bo'lib ishlayman. Bu yerda akademiyada administrativniy ishlar masalasida nima ish bo'lsa, hammasi qog'oz orqali bizga murojaat qiladi, xodimlar, trenerlar. O'shanga qarab ishini bajaramiz. Ha, demak, Bunyodkorga hayotini tikkan shaxslardan birisiz. Qaysi ma'noda? Endi 2005-da ulut topgandi, anaqa Bunyodkor. Ikkinchi ligada edi. Ikkinchi ligada birinchi o'rin olib, birinchi ligaga chiqdi. Hikmat Qosimov boshchiligida. Hikmat Qosimov boshchiligida. Keyin birinchi ligada ham birinchi o'rin oldi. Birinchi ligada ham birinchi o'rin olib. Debyut mavsumda o'zida bu kamdan kam bo'ladi-da. Kamdan kam bo'lgan, keyin Vishiy ligaga chiqqandan keyin ikkinchi o'rinni oldi. Kumush medal ilk mavsumda. Da, lekin chaqmoqdek kirib keldi o'zbek futboliga. Juda ham chiroyli o'yinlar ko'rsatgan Bunyodkor, o'shanga yarasha hammaga yoqdi. Muxlislarimiz ham xalq jamoasiga ham aylanib qolgandi-da. Keyinchalik o'sha Rivaldolarning kelishi, mana o'sha davrni ko'rgansiz. Qanday bo'lgan endi futbolimiz o'sha davrlarda? O Rivaldoni taklif qilgan birinchi Jose Luis Villanueva degan chilelik legioner keluvdi. Bundan keyin Rivaldoni chaqirishdi. Rivaldo kelgandan keyin juda katta ahamiyat bo'ldi, chunki bu mirovoy yulduz bo'lgandan keyin hamma ko'rgis keldi, stadionda ham odam ko'payib ketdi. Men o'ylaymanki, mana shunaqa yulduzlardan biz ham taklif qilsa, balki muxlislar undan ham ko'payar. Bundan tashqari biz orzu qilamiz, chunki bizadan mana shunaqa Rivaldolar chiqsin, chunki un uchun hamma narsamiz bor. Bizani ko'z tegmasin, mana xudoga shukr. Sharoitlar zo'rda, hozir hamma sharoitlar yaxshi, bizani sponsorimiz O'zbek Neftigaz, prezidentimiz Abdullayev Mehrin Razaqovich bizga hamma narsa qilib beryapti, hamma usloviyalar o'shanga yarasha biz bularni ustanovkasini bajarsa bo'ldi. Biz endi har yil har xil mayda chuda sborniklarga bola beramiz. Endi
boshqa akademiyaga qarab biz asosan yosh bolani chiqaramiz tepaga. Yosh futbolchilar. Kimdir arendaga ketadi, kimdir chet elga boradi. Har yil kimdir chet elga sotamiz bitta ikkita bolani. Shunaqa o'shanga yarasha biz ishimiz bajaryapmiz. Endi hozir mana bu tomonni ko'rishingiz mumkin. Mana asosiy sostav tejrovka qilyapti. Mana o'z bizani vaspitunikdan iborat. Azamat aka, shu bilan oxirgi savolimiz, Bunyodkor futbol klubining bu yerga rejalari qanday? Jamoa nimani ko'zlayapti? Biz bu yil bizani bosh raisimiz bizdan talab qilyaptiki, biz kamida 3 taligiga kirishimiz kerak. Chunki bizga o'shanga yarasha hamma usulga sazovat qilishdi. O'shanga yarasha biz o'zimizni ko'rsatishimiz kerak. Keyin ancha-muncha yangi anaqa bormi? Transferlar bor, yangi anaqa o'yinchilarimiz bor. Keyin yosh o'yinchilarimiz bor. Ular o'zini ko'rsatish kerak. O'shanga yarasha biz hozir davriyat qilyapmiz yosh o'yinchilarga. Hozir o'tgan yil 6 ta debyut bo'ldi. Eng kichkina o'yinchi 9-sinf sinfda edi, 2007-yil bo'ldi. Qo'qon 1912 ga qarshi. 114-chi raqammi, 111-chi raqamda chiqqan Qo'qonga qarshi. Qiziq holat bo'ldi. Hozir u ham dublda ham hozir anaqa trenirovka qilyapti. Bu yerda hozir eng kichkina 2006-yil Karimov ola bergan bor. O'zi endi bunga umid qilamiz. Juda perspektivli bola. Xudo xolasa yaxshi o'yinchi bo'ladi. Siz o'zingiz futbolchilar bilan yakka-yakka tartibda bir gaplashib, shunday muloqot qilib turasizmi? Конечно, men birinchida bu yerda men spalnik korpusga menga qarashli o'shanga qarab ularni tartib tizimi, yashash sharoiti, nima problema bo'lsa, hammasini bilaman, yoddan bilaman. O'shanga yarasha misol uchun keyin qatdan kelgan qanaqa problema, o'yida qanaqa problema bor, o'sha psixologiya tomonidan ham izuchat qilaman har bir o'yinchini. Chunki misol uchun rukovodstvo tomonidan o'yinchi bilan aloqa bo'lsa, o'shangacha problema ham bo'lmaydi. Agar misol uchun faqat talab qilsa-da, misol uchun uni qanaqasiga kirmasdan og'ir bo'ladi, qiyin bo'ladi. O'shaning uchun oldindan dialog qilib, keyin tribut qilamiz biz o'shanga yarasha. Bizani endi filosofiya ham shundan iborat. Azamat aka, sizga suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Do'stlar, shu bilan Bunyodkor stadioniga uyushtirgan sayohatimiz yakuniga yetdi. Xo'sh, kelasi safar qaysi stadiondan mana shunday ajoyib videolarni tomosha qilishni xohlaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Salomat bo'ling.